Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzu ulush va kasr. Kasrlar ustida og'zaki va yozma, hisoblash va taqqoslash usullari. Bu mavzuni 3ta reja asosida olib boramiz. 1. Ulush va kasrlar haqida tushuncha. 2. Kasrlarni taqqoslash va ular ustida amallar bajarish. 3. Aralash son tushunchasi. Ulush va kasrlar haqida tushuncha. Kasr tushunchasini hosil qilish, har xil narsalarni teng bo'laklarga bo'lish, kesish, sindirish, maydalashdan kelib chiqadi deyiladi. Boshlang'ich sinfdan oldin, ya'ni maktabgacha yoshdayoq o'quvchilarda kasr tushunchasining boshlang'ich tushunchalari berilgan. Masalan, olma, tarvuz, bodring, non va boshqa narsalarni bir necha bo'laklarga bo'lib ko'rganlar va boshlang'ich tushunchalarga ega bo'lganlar. Shu maqsadda bolalarni ulushlar bilan, ularning yozilishi bilan tanishtirish, taqqoslashni o'rgatish, sonning ulushlari va ulushi bo'yicha sonni topishga doir masalalarni yechish ko'zda tutiladi. Aytib o'tilgan barcha masalalar ko'rgazmali qilib ochib beriladi. Kasrlarni o'rgatish deyarli ko'rgazma asosida tushuntiriladi. Bu ko'rgazmalarga meva, qovun, tarvuz, geometrik shakl, cho'p, qog'oz va boshqa atrofdagi narsalarni olish mumkin. Ko'rgazmali tushuntirishda, masalan, olmani teng ikkiga bo'lish yordamida kasr hosil qilinadi. Shuningga mos olmani teng bo'lmagan ikki bo'lakka bo'lib, u yarim olma emasligini kasr hosil qilmasligini tushuntirish kerak. Faqat teng bo'lakka bo'lingandagina kasr son yoki butunning ulushi hosil bo'lishini tushuntirib o'tishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, bitta olma teng ikkiga bo'lindi. Ya'ni 2dan 1 kasr son hosil bo'ldi. 2 kasrning mahraji, 1 esa surati va ular kasr chizig'i bilan ajratib yoziladi. Quyidagi jadvalda doira nechta teng qismga bo'linib, ulardan nechtasi bo'yalganini ifodalovchi chizma kasr ko'rinishidagi yozuvi va o'qilishi keltirilgan. Ko'rib turganingizdek, birinchi chizma 1dan 1, ikkinchisida teng 2 qismga bo'linib, bir qismi bo'yalgan 2dan 1, uchinchisida teng 3 qismga bo'linib, bir qismi bo'yalgan 3dan 1, to'rtinchi chizmada teng 4 bo'lakka bo'linib, bir qismi bo'yalgan 4dan 1. A taqsim B ko'rinishidagi yozuvlar oddiy kasrlar deb ataladi. A soni kasrning surati, B soni esa kasrning mahraji deb ataladi. Kasrning mahraji pastda, surati esa tepada yoziladi va ular kasr chizig'i bilan ajratib qo'yiladi. Kasr to'g'ri kasr hamda noto'g'ri kasr tushunchasi kiritiladi. To'g'ri kasrlar 1dan kichik bo'ladi, noto'g'ri kasrlar esa 1dan katta yoki 1ga teng bo'ladi. Surati mahrajidan kichik kasrlar to'g'ri kasrlar deb ataladi. Masalan, 12dan 7, 14dan 5, 7dan 3. Ko'rib turibmizki, suratidagi sonlar mahrajidagi sonlardan kichik. Bular to'g'ri kasrlarga misol bo'ladi. Surati mahrajidan katta yoki unga teng bo'lgan kasrlar noto'g'ri kasrlar deb ataladi. 12dan 12 kasrning surat va mahraji o'zaro teng. 7dan 12 kasrning surati esa mahrajidan katta. Bular noto'g'ri kasrga misol bo'la oladi. Kundalik turmushda ko'pincha bir butun narsani ulushlarga bo'lishga to'g'ri keladi. Eng ko'p tarqalgan ulushlar bu yarim va chorakdir. Yarim kilogram, chorak soat, yarim litr kabi so'zlarni ko'p eshitgansiz. Lekin matematikada yana boshqa ulushlar ham bor. Hozir shu ulushlar haqida to'xtalamiz. Ozoda xola nonni teng 4 bo'lakka ushatib, uning bir bo'lagini nabirasi Xadichaga berdi. Bu teng bo'laklar ulushlar deb ataladi. Bu holda Xadichaga nonning 4ta ulushidan bittasi yoki 4dan 1 ulushi tegdi deb aytamiz. 8dan 1 ulushi nimchorak, 4dan 1 ulush chorak, 2dan 1 ulush esa yarim deb ham ataladi.
3'te 12 cm'li tasma çizin. Birincisini teng 3'ge, ikincisini 6'ge, üçüncüsünü 12'ge bölün. Bu kesmelerinin 3'ten 1, 6'dan 1, 12'den 1 kesirlerine mos bölgenin uzunluğunu topin. Mana birinci tasmanı köremez. Tasma 12 cm uzunluğu. Onu teng 3 bölge bölsek, her bir bölgenin uzunluğu teng. Yani 12'ni 3'ge bölemiz 4. 4 cm'ye teng bölar iken bölgeler uzunluğu. Xuddi shu tartibda ikkinchi va uchinchi tasmalar uzunligini ham topish mumkin. Rasmda qanday shakllar tasvirlangan? Ko'rib turganingizdek, rasmda to'g'ri to'rt burchaklar shakllangan. Bu to'g'ri to'rt burchaklar bir-biridan nimasi bilan farq qiladi? Har bir to'g'ri to'rt burchak nechta teng qismga bo'lingan? Haqiqatan ham birinchisi 15 ta, ikkinchisi 6 ta, uchinchisi 12 ta qismga bo'lingan. Har bir rasmda to'g'ri to'rtburchakning qanday qismi bo'yalgan? To'g'ri, birinchi rasmda to'g'ri to'rtburchakning 15 dan bir qismi, ikkinchisida 6 dan bir qismi bo'yalgan. Va hokazo. Bir xil maxrajli ikki kasrdan qaysining surati kichik bo'lsa, o'sha kasr kichik bo'ladi. Qaysi bir kasrning surati katta bo'lsa, o'sha kasrimiz katta bo'ladi. Mana misolda ko'rib turibmiz, maxrajlari bir xil kasrlarni taqqoslashga doir 5 dan 3 va 5 dan 2 kasrlar berilgan. Biz bularni suratlarni taqqoslasak, biz uchun yetarli hisoblanadi. Ya'ni 3 va 2 ni taqqoslaymiz. 3 2 dan katta bo'lganligi uchun 5 dan 3 kasrimiz 5 dan 2 kasrdan katta. 8 dan 3 va 8 dan 5 kasrlarni taqqoslash uchun 3 va 5 sonlarini taqqoslaymiz. 3 5 dan kichik bo'lgani uchun 8 dan 3 kasrimiz 8 dan 5 kasrdan kichik bo'ladi. Buning qanday qiymatlarida 12 dan 5 kasr 12 dan 1 kasrdan katta bo'ladi. Bunday kasrlarning barchasini yozing. Demak, 5 bilan buni taqqoslashimiz kerak. Siz albatta buni topa olasiz deb o'ylayman. Endi suratlari bir xil bo'lgan kasrlarni taqqoslashda, suratlari bir xil bo'lsa, kasrni qaysi bir kasrning maxraji kichik bo'lsa, o'sha kasr katta bo'ladi. Qaysi bir kasrning maxraji katta bo'lsa, o'sha kasr kichik bo'ladi. Kasrlar ustida amallar bajaring. Demak, kasrlarni qo'shish va ayirishga doir misollardan namunalar keltirilgan. 9 dan 2 va 9 dan 5 kasrlarni yig'indisini topish kerak. Bir xil maxrajda kasrlarni qo'shish va ayirishda maxraj o'zgarmasdan yoziladi, suratlari ustida amallar bajariladi. 9 dan 2 va 9 dan 5 kasrlarni yig'indisi 2 va 5 ning yig'indisi 7 ga teng bo'lganligi uchun natijamiz 9 dan 7 ga teng bo'ladi. Ikkinchida 17 dan 13 va 17 dan 2 kasrlar ayirmasini topishimiz kerak. 13 va 2 ning ayirmasi 11 ga teng bo'lgani uchun natijamiz 17 dan 11 ga teng bo'ladi. Aralash son tushunchasi. Butun va kasr qismlari ajratib yozilgan sonlar aralash sonlar deb ataladi. 5 ta olma 2 ta bolaga teng bo'lib berilsa, har bir bolaga 2 ta butun olma va yana yarim ta olma tegadi. Mana ko'rib turibsiz, 5 ta olmani teng 2 ga bo'lib turibdi. 2 ta butun olma va yarim ta olmadan yetyapti. 2 butun 2 dan 1. E'tiboringiz uchun rahmat.